Yaqinda 4-chi farzandimni dunyoga keltirib, bu ko'rsatuvimizni olib tashladi, lekin juda qattiq his qildim. Sal suyuqroq qizni o'ynadim-da. Nima Huvaydo opa, Mahfuz opani ko'rolmaydimi? Ular meni haqorat qilgan. Sizni qaydadir ko'rganman dedi. O'shanda ham aybni o'zimga to'n kiyman. Ayb o'zingda bir yaxshi bir rol ijro qilmagansan, har zamonda vijdonim qiynaladi, juda qattiq qiynaladi. Dunyodan o'tib ketgan ota-onam to men o'lgunimcha bir martagina hayotga qaytib kelishini so'rayman. Men bilaman, ba'zida juda jahl dorman, ba'zida farzandlarimga ozor berib qo'yaman, urib. Xudo bir martagina ota-onam shunday tirik ko'rsam deyman. Faqat yaxshi yashardim, hech qachon so'kinmasdim, hech kimni xafa qilmasdim. Ota-onam shunaqa bir dardimni aytadigan odam yo'q bu dunyoda. Ana shu paytda xo'jayinim yomon ko'rib ketaman o'sha paytda. Assalomu alaykum, siz Manzur TV kanalida Achiq choy dasturini tomosha qilyapsiz va men boshlovchingiz Ahad Mirzo. Bugungi Achiq choy dasturimizga ajoyib aktrisa, qiziqchi, O'zbekiston davlat satira teatr aktrisasi Huvaydo xonim Jumayeva taklif qilganmiz. Yana bir bor xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Rahmat, rahmat. Takliflaringdan boshim osmonga yetib ketdi. Men g'irt bekorchi edim, shunaqa yoqib tushdi menga ham. Takliflar. Endi qora choydan quyib olamiz. Chipchi mazza qilib suhbatimizni davom ettiramiz. Nega endi qora choy bu odam davlinasi tushib ketsin demoqchisiz? Qora choy hayotda o'zi ko'k choy, qora choy. Ko'k choy ichaman men, davlin ham bor menda. Endi biz dasturimiz qora choy, qora choy ichishga majbursiz. O'zim ham quyib olaman. Huvaydo opa, endi mana ko'p joyga intervyuga borasizlar, ko'plab boshlovchilarni beradigan bitta savol bor. Ijodda nima gaplar, nima yangiliklar, nimalar bilan bandsiz, qanaqa ko'rsatuvlardasiz, qanaqangi bir ijodiy ishlaringiz haqida gapirib o'tsangiz. Ijodda mana o'zingiz aytgandek, men satira teatrining nimada zo'r aktrisasiman. O'zimni maqtab qo'yay. Hozir dekretdaman. Shu fursatdan foydalanib dekretda yalpayib yotib olganim yo'q. Muxlislarim mendan yiroqlashib ketmasligi uchun o'zimni jonimni Jabborga berib, yaqinda 4-chi farzandimni dunyoga keltirib, o'shanda ham uyda o'tirmadim. Qo'limda chaqalog'im bilan, mana chaqalog'im mana kamerani orqasida turibdi. Hali chaqalog'lari kichkina. Ijod qilyapmiz, ijod qilyapmiz. Bizi sohamizda to'xtab qolish umuman mumkin emas. Umuman mumkin emas. Xuddi mana maktabga borganimizda bir 3-4 kun dars qoldirgan bola keyin maktabga borganda qanaqadir begona joyga kelib qolganda, yana qancha 3-4 kunlik ilmni ololmagan qiynaladi-ku, o'rtoqlardan, sinfdoshlardan orqada qolib ketadi. San'at ham xuddi shunaqa narsa. Biz 3-4 kun emas, mayli 1 oy, 2 oylab qolib ketaylik, siz o'rningizni shartta yo'qotasiz. Tez yo'qolib ketadi. Juda qiyin. San'atda ishi juda qiyin. Hozir ijodlarda mana milliy kanalimizda gap ko'rsatuvini juda ham ajoyib ko'rsatuv. Ha, men o'ylardimki, bu tomoshabini bo'lmasa kerak. Kim ko'rib o'tiradi shuni desam, yo'q. Xalqimiz baraka topsin, rahmat. Gap ko'rsatuvini ko'radiganlarga qiziq ekan. Odamlarning fikri bilan bu shu ko'rsatuv qanchalik kerakligini his qildim. Chunki yo'lda yurganimizda, qayergadir borganimizda mehmondorchilik bo'ladi, do'stlar bilan ko'rishasiz. Baribir begonalar bilan ko'rishgan paytingiz o'shanda fikrlarini aytishadi. Ana shu ko'rsatuvni ko'rsam, men o'z yaqinlarim bilan o'tirgandek his qilaman. O'sha ana nimada musofir yurtda yurganlar ham SMS'lar yozishadi, o'sha kommentariyalar o'qiymanda. Men xuddi o'zimni sinfdoshlarim bir ko'rgandek bo'ldim, mazza qildim, rahmat sizlarga deb duolar qilib qolishadi. Endi mana hozir bugungi kunda telekanallarda faoliyat yuritib kelyapsiz, o'sha aytganingizdek gap ko'rsatuv xandonalar. Endi misol uchun undan tashqari hozirgi kunda kinolarga, seriallarga ham tushib turibsizmi yo faqat mana shu kanalda qolib ketdingizmi? Yo, seriallarda ham seriallarda tushyapmiz. Mana Iqror degan ko'rsatuvlar bor. Iqror degan telenovellalar bor o'shalarda. Men nima uchun yaxshi ko'raman rol o'ynashdi. Bu xandonalar gap, bu rol emas bu. Bu shunchaki o'sha o'z qobiliyatimizni ko'rsatish. Mana iqrorlarda, seriallarda, kinolarda rol ijro etsak biz yashaymiz. O'sha dardini olib chiqiz, bironta bir obraz berildimi bizaga, biz o'shani ichida yashadikmi, o'shani dardini olib chiqib bildikmi, o'sha bizaga berilgan o'sha shaxsni nima deydi,
tomoshabinga yetkazib berdikmi, o'sha odam bo'lib yashaymiz biz. O'sha kinoda, o'sha serialda, o'sha iqrorda. O'sha odamga misol uchun ana aytishim mumkin, iqrorda Rossiyadan kelgan bir sal suyuqroq qizni o'ynadimda. Rossiyadan bir yigitni orqasidan kelaman, u yigitni oilasini buzib yuboramanda. O'shanga o'zimga bir boshqacha obraz berdim, boshqacha stil berdim, xuddi bir Rossiyadan kelgan ga o'xshadimda, o'zimcha chapanicha bo'lmadimda, boshqacha bo'ldi, lekin ko'pchilikka o'sha rolimiz yoqmadi, lekin o'shani ichida men o'shani dardini his qilib, mazza qilib rol ijro etdim. Endi men hozir sizni komik aktrisa sifatida bilishadi. Men lekin iqrorda tushyapman deyapsiz. Sizni qanday qabul qilishyapti? Masalan, uchun iqrorda ko'proq o'sha dramatik bir tomonlarga ham ko'proq yondashishgan. O'zingiz ham shunday rollarni o'zi odatda ijro etib turasiz. Men o'sha narsani yaxshi ko'raman, dardi bor narsa. Drama bu dardda bu. O'sha dardi bor narsani ijro qilish nima deydi, biz mazza qilamizda. Unaqa so'zlar bilan u narsani tushuntirib berish qiyinda. Mana tomoshabinda qarsagini eshitganda, tomoshabinda e'tiborini qozonganingizdagi, sizga bo'lgan munosabatini ko'rganingizdagi u baxt boshqa narsa. U shunchaki so'zlar bilan ifodalab berib bo'lmaydi, qiyin narsa. Xo'y, do'p, endi savollarga o'tamiz, ya'ni tomoshabinlardan kelgan savollarimiz. Hozir nimaga savol emasmi? Yo'q, bu endi o'zimiz bergan savollarimiz, endi tomoshabinlardan kelgan aloqada savollarimiz bor. Sizni YouTube tarmoqlariga, Instagramga qo'yganimizda bizga bir nechta savollar yo'llab o'tishdi. Mana shunga bir javob olib beringlar degan ma'noda aytishdi. Endi qarang. Navbatdagi savolim bitta boshqacharoq bo'ladi. Huvayda opa, mana siz o'sha sizni ko'proq kuzatishar ekan, nima uchun Huvayda opaning rollarida asabiylik holatlari bor? Nima uchun yokida Huvayda opa shu narsani o'zlariga odat qilib olganlarmi, asabiylikda rol o'ynashni degan bir savol kelib tushibdi bizga. Mana rollaringizda qandaydir bir asabiylik holatlari juda ham ko'p ekan. Ya'ni o'sha komik rollaringizda. Yo'q, men o'sha obrazimdan kelib chiqib o'ynayman. Men hayotdagi tashvishlarimni, kim bilandir urushgan bo'lsam, yo bo'lmasa bolam mamt chirillab yig'lab turgan bo'lsa, mamamga rol o'ynab, unaqa narsa emas. Men hamma narsani unutaman. O'sha chirillab yig'layotgan bola ham menga xalaqit bermaydi. O'sha meni bolam emasligini o'sha paytda meni bolam emas u deb. Men o'sha aytayapman, obrazga kirib ketaman men. U men bu yerdagi hayot umuman boshqa u, boshqaniki u. U o'sha Huvaydoniki. Menga obrazda misol uchun Zibini soni obrazini berdimi yo bo'lmasa boshqa bir Shahloni obrazini berdimi? Men Shahloman. Shahloda o'sha asar bo'yicha 4 ta bolasi bormi yo erga tegmaganmi yo bo'lmasa bir beva ayolmi yo bo'lmasa bir kampirmi u farqi yo'q. Men o'sha Shahloman men. U Huvaydoni hayoti u yaqda qop ketdi. Demak, men o'shandan kelib chiqib o'ynayman, asabiylash. Men o'sha obrazimdan kelib chiqib nima qilaman? Demak, o'sha rol orqali, o'sha obraz orqali o'shani gapiraman. Demak, o'sha o'zingizda bunday holat yo'q. Faqat shu rolga taqalib qolgan. Rolga men juda qattiq mehr beramanda. Men o'sha nimadir qilmoqchi bo'lsam, o'shanga qattiq mehr beraman. Men kimligimni ham unutib yuboraman. Foyda bu navbatdagi savolimiz, misol uchun aktualiyat odamlar juda kech bo'lganda nimanidir o'rganishadi. Sizning ham hayotingizda nimanidir o'rganishi bo'lgan jarayonlar bo'lib turadimi? Ha, bo'lib turadi o narsalar. Mana misol uchun menga juda kerak bo'ladi hozir. Biz har ko'rsatuvimizda har xil ko'ylak kiyishimiz kerak. Bozorga borishga vaqt bo'lmaydi, vaqt bo'lmaganda cho'ntakda pul bo'lmaydi. O'sha uchun o'sha bir tayyor materiallar sotib olib kelib shu o'zim o'tirib tikkilarim keladi, lekin bilmayman. Oh, qani vaqt bo'lsa deyman, shu tikuvchilikni o'rgansam deyman. O'zim o'tirib ertalabgacha bo'lsa ham uxlamasdan o'sha ko'ynak tikardim. Ertangi bo'ladigan syomkalarimga deb o'yladim. O'sha xom bo'lgan ekan. Men albatta men hozir o'sib kelayotgan farzandlarimga o'sha tikuvchilikni ham o'rgataman. O'g'il farzandlarimga hunarmandlikni ham o'rgataman. Navbatdagi savolimiz, Huvayda opa, bugungi kundagi mana ko'plab san'atkorlarimiz, ijodkor aktrisalarimiz bor. Shular ichida o'zingizdan kuchli deb hisoblagan aktrisalaringiz bormi? Hammasi kuchli. O'zingiz teng qo'rqoq atrofida o'zingizni kuchliman deb hisoblaysizmi? Yo'q, unaqa demayman. O'ja o'ziga bino qo'yish, kibrlanish deyiladi. Yo'q.
mendan kuchli, mendan kuchsiz degan narsaga men uzoq odamman unaqa narsadan. Yo, misol uchun haqiqatan mana shu aktrisa haqiqatan mendan kuchli, mushtaq ustunlik tomonlari bor degan paytlaringiz bo'lganmi misol uchun? O'zingizdan solishtirib ko'rasizmi san'atkorlarni? Misol uchun men teatrimizda bironta rol ijro etgan bir qizni ko'rsam, oh, demak, agar men shuni o'rinda bo'lganimda, mana bu joyda mamlaqa qovarardim. Degan narsa bo'ladi lekin. Lekin qachondir u qizim misol uchun men qila olmagan narsani qila oladi. Shu uchun men kimdandir ustunman yo mendan kimdir ustun degan narsa hech men xohlamayman o'shanaqa narsani. Xo'yda bu mana sizlar o'sha ijtimoiy tarmoqlarda yana savollar kelib tushgan. Zo'r TV kanal efiriga ketadigan o'sha kulgi ustasi ko'rsatuvida qiziqchi Sherboyeva Mahfuzova bilan chiqqan joyda o'sha joyda aytishyapti, nima Huvaydo opa Mahfuz opani ko'ra olmaydimi? Nima uchun Mahfuz opani gap bilan kumib tashlagan, har xil holatli savollar kelib tushgan-da, misol uchun qanaqa orasida bir anglash. Ha, o'qidim. Nima uchun bunday holatlar bo'ldi? O'sha kommentariyalar o'qiganimda ular meni haqorat qilgan, haqorat qilib yozishgan. Endi ular ham to'g'ri tushunish kerak, chunki biz o'sha ko'rsatuv boshlanishida mana hozir o'zing ham mana shu tug'iladigan ko'rsatuv uchun qancha joningni jabborga beryapsan, qiziqarli bo'lishini xohlaysan. U ko'rsatuvda o'sha boshlovchisi ham opa iltimos dedi, ikkalalaring ham xuddi bir raqobatlashgandek bir urushibroq qilib oboringlar dedi. Bir xil bo'lmasin, nima kimdir kimidir kamsitsin, qanaqadir o'rtada bir janjallashib olinglar degandek qildim. Men o'sha xuddi men xayolimda u menga rejissyor, menga topshiriq berdi, men o'shani bajardim. Lekin hayotda o'sha Mahfuza Sherboyevani juda yaxshi ko'raman, hurmat qilaman, xuddi singlimdek qarayman unga. Singlimdek yaxshi ko'raman, juda o'zi ham aqlli. Oh ko'ngil, ochiq qo'l, juda yaxshi qiz. Demak, oradagi chinaqa gap so'z yo'q. Yo'q. O'sha ko'rsatuv ijodkorlaridan talab qilingan. Ha, o'sha, ha, shuna qiziqarli bo'lish uchun talab qilingan narsa. Hozir kunda aloqalar yaxshi. Ha, juda yaxshi. Ko'z tegmasin, juda yaxshi. Hammasini ham omadini bersin. Huvaydo opa, sizningcha ijodkorni sindiradigan narsa nima deb o'ylaysiz? Ijodkorni sindiradigan narsa shu uni yaqinlari tushunmasligida deb bilaman. Yani har xil gap so'zlar bo'ladi. Mana yettiyot begona unday qilmasin. Undan ko'ra bolalariga qarasin. Ayol kishiga televizorga chiqishga kim qo'yibdi? Unaqa gaplar bo'lgan, bo'lib ham kelyapti. Menimcha davom etsa kerak bunaqa gaplar. O'sha uchun yettiyot odammi, begona odamlarning gapi unchalik meni kasbimni sindirishga yo'l qo'ymayman. Lekin o'zingga yaqin odamlaring tushunmasa har tomonlama siqiversa, o'shanda kasbim sinishi mumkin. Kasb sinsa, men ham sindim deganda o'sha. Siz misol uchun negativ kommentlarga, negativ so'zlarga qanaqa qaraysiz? Oldin qanaqa qarardingiz, hozirgi kunda qanaqa qaraysiz? Negativlar o'zi kerakmi? Misol uchun tanqid kelajak mevasi deyishadi. Keraklik negativlar bo'ladi, keraksiz negativlar bo'ladi. Sizga ham shunaqa negativlarni bir ko'proq yozib turishadimi? Instagram tarmoqlarida. Hozircha yo'q, pachta negativ fikrlar yo'q. Yo'q, oldin Huvaydo Jumayeva yo'q edi. Mana hozir ham endi paydo bo'lyapti deb o'ylayman, lekin hozir negativlar yo'q. Oldin ham bo'lmagan lekin. Ijodiy faoliyatingizni boshlaganingizga necha yil bo'ldi? O'sha birinchi, o'sha men sizni taniganim mehmonxonalarda aylanay serialda ko'rganman, o'shanda yaxshi qiz bo'lgansiz. Bunga qanaqa kelib qolgansiz? Kino seriallarga kirib kelgan paytlaringiz, qaysi serial va kinolarda o'sha o'ynagan rollaringiz sizni xalqdan tanita oldi? Men hal unaqa rolim bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Misol uchun mana sizni ko'pchilik men yozishgan o'sha mehmonxonalarda aylanay serialini ko'pchilik ko'rgan va o'shandan gap boshlaydigan savolni menga birinchi yetishgandi, lekin undan boshlamadim. 70% odam aytsa, sizni qaydadir ko'rganman deydi. Oh deyman shu payt bir dilim og'rib qoladi. O'shanda ham aybni o'zimga to'nkiyman. Ayb o'zingda, bir yaxshi bir rol ijro qilmagansan, odamlar esda qolmagan seni artistliging deyman. O'zimdan o'p kelayman o'sha paytda ham. O'sha ha deydi ayrimlar. Ha, sizni tanidim deydi. Ahad eshit. Ha, sizni tanidim, siz artistsiz-a deydi. Ha.
qaysi kinoda o'ynagansiz yo ko'rsatuvlardami dedi. Ana shunaqa dedi. Mana shu hammasiga men o'zim aybdor deb bilaman. Demak, esda qolarli deb o'ylamayman. Kinolarda teatrda lekin juda kam ayollar, juda kam muxlislar aytishadi. Juda kam ular. Ha, deydi sizi deydi. O'sha mehmonjonlarda aylana serialda ko'rganman deydi. Ha, deydi sizi deydi Zokir ochildi bilan kampir o'ynagansiz. Ana shunda endi qilaman, ko'rganman deydi. Hoy topa misol uchun yana ko'pchilik aytadi-ku. Yana ko'pchilik aytadi, kechirasiz deydi. Mana oldidagilar misol 4 ta 5 ta ayollar o'tirgan bo'lsa, kim erkaklar aralash o'tirgan bo'lsa, voy sizni tanidik desa, shular orasida kimdir chiqadi baribir. Kechirasiz, men tanimaganim uchun uzr so'rayman. Men umuman o'zbek telekanallarini ko'rmayman dedi. Yaxshi deyman. Foydopa, mana sinat kirib kelishingiz hayotingizda nimalardan kechishga olib keldi? Voz kechishingizga olib keldi sanat kirib kelishingiz. Nimalar uzoqlashtirdi sizni? Ko'p narsadan uzoqlashtirdi. Juda ko'p, qaysi birini sanab bersam, qavm qarindoshimdan uzoqlashtirdi. Opa singillarim endi turmush o'rtog'imni baribir har birta o'zbek ayolini boshidagi vazifasi, o'sha zimmasidagi vazifasi o'sha qaynona qaynotasini xizmatida bo'lish. Ana shundan uzoqlashtirdi. Hozir qaynonam o'sha nimada Surxondaryoda yashaydilar, o'zlari katta bir hovlida yashaydilar. Har zamonda vijdonim qiynalar, juda qattiq qiynaladi. Shu barini yig'ishtirib o'sha qaynonamni oldiga borib xizmatlarini qilsam degan narsa bo'ladi. Qaynoningiz qanday qaraydi bunga? Misol uchun, mana ijodchi yurasiz, xizmatlarini misol uchun sizga bir tana qilib aytgan joylar bo'lganmi? Mana xizmatimni qilmading, ijodingni tanlab ketding degan joylar bo'lganmi? Ko'z tegmasinki, haligacha aytgani yo'q mana shu gapni. Sen oilani emas, san'atni tanlab ketding, qo'y yig'ishtir kasbingni deb aytmadilar lekin. Bilib ko'rib-turib olganlar, siz kelin bilan. Bilib olganlar, artist bo'lishimni ham. Endi oldingi paytlarda anaqa o'qitamiz qizingizni. Xavotir olmang, o'zimiz o'qitamiz, o'zimiz deydiki. Men birinchi yo'q artist bo'ladi, men bizaga nima emas, mana 10 kundan keyin men Toshkentga ketadi, artistligini qilaveradi deganda aldayapti-yu deganmiz onam bilan. Chunki unaqa aldovlar juda ko'p bo'lgan. O'zimiz o'qitamiz, xavotir olmang, ishlatamiz deydi-yu. Ayrimlar ishlatmaydi-da, uyda olib o'tiradi-ku. Bizaki ham shunday bo'lsa kerak deganda o'shanda bo'lajak turmush o'rtog'imga agar mabodo shunday desanglar, men tashlab ketaman oilani deganman. Keyin yo'q unaqa deyishmadi. Demak, siz tushunishdi. Ha? Hozirgacha tushunib kelishdi. Tushunishdi. Hozirgacha mana tushunib, yaxshi ko'radilar meni. O'sha faxrlanadilar menday kelinlar borligidan. Men o'zlar aytmagan, men sizdan faxrlanaman. Voy, shu ishingizni yoqadi menga ham demaganlar. Mavhum. Lekin biron joyga qavm qarindoshlar kim mehmonga borganda yo qaynonam bilan ko'cha-ko'yda yurganimizda odamlarning menga bo'lgan mehrini o'sha meni ko'rganda odamlar nima bo'lib voy sizni keliningizmi voy qanday yaxshi sizga shunday keliningiz bor degan paytda qaynona jonim ona jonimiz shunaqa xursand bo'lib hammani ham qo'lidan kelmaydi artistdan kelin qilishdi shunaqa faxrlanib qolganlar o'sha odamlarni nimalardan sezamanda gap so'zlardan. Hoyda opa, sizni ijodingizga eng katta to'sqinlik qiladigan odatlaringiz bormi? Ijodingizga to'sqinlik qiladigan bir o'zingizga yomon odatlaringiz bormi? Dangasalik odatim bor. Ha, o'zim urushaman o'sha paytda. Misol uchun, mana ayrim paytlarda mana qaysidir yarim kechasimi yo bo'lmasa bir o'sha ovqat qilayotgan paytimdan mana shu mana hozir o'tirgan paytlarimizda ham bir ajoyib fikrlar kelib qoladi. O'shani bir katta bir repertuar qilishga arzugulik bir narsalar kelib qoladi. O'sha payt turib, daftar ruchka olib, o'sha yozib qo'yishga juda erinamanda. Keyin esimdan chiqib ketadi. Nimani o'yladim, zo'r narsa aytdi. Oh, deyman, nimaga shuni qilmaysan? Vaqt ajratsam bo'ladi shu narsaga. Ajratmayman-da. Demak, eng katta xatoyingiz dangasalik. Dangasalik. Hozirgi kunda ko'p san'atkorlar dangasa bo'lib qolishgan. Dangasalik. O'sish, rivojlanish degan narsa umuman. Men misol uchun uyimda kitob, ko'p kitobim bor. Lekin shuni
30% o'qiganman-da. Ho, 30%. 30% mana 100% degan bo'lsa, shuni 30% ni o'qiganman, 70% deganda qarab qo'yaman-da. Biron kun o'qirman deyman. Hoyda bo'lsa, chunki mana Toshkent kelgan paytlaringiz, birinchi kelgan paytlaringiz, qiynalgan holatlaringiz, misol uchun, nima uchun mana shu san'atni tanladim? Menga bo'lmaydi, endi o'zimni viloyatimga qaytib ketaman degan bir afsuslangan, nadomat chekkan kunlaringiz, qiynalgan paytlaringiz, misol uchun talabalar misol uchun yotoqxonada turishadi, shunaqa jarayonlarda qanaqa o'tgansiz? Endi biz o'sha institutni bitiradigan paytimizda hammamizni boshimizga tashvish tushardi. Endi hamma o'zini viloyatiga borib, teatrlarda ishlagisi kelmasdi lekin. Hamma o'zini viloyatiga borib, teatrlarda ishlagisi kelmasdi. Chunki teatr viloyatlarda teatrlar juda sustdi endi baribir. Ayrim viloyatlarda hammasida emas, ya'ni ertaga menga tosh, shlaka blog otmanglar. Lekin ko'pchilik talabalar institutni bitirgandan keyin o'zini viloyatiga borgisi kelmasdi. O'sha xavotirda yashardik. Nima bo'lsa ham shu Toshkentda qaysidir teatrga bo'lsa ham o'zimiz urushga harakat qilardik. Endi bizani Navoiyimizda, Navoiy viloyatimizda teatr yo'q edi. Hozir ham yo'q. Bundan bir 10 yil oldin ham va'da berishdi, teatr quramiz, mana deb joylar ham belgilangan edi. Lekin hali teatr qurilgani yo'q. Teatr qurilmadi. Shunaqa shov-shovlar chiqdi, lekin hali qurilmadi. Endi qurilganda borardim. Qay payt borardim, bilasizmi? Ketmoqchiman. Chunki biz mana Toshkentda teatrlariga borganingizdan darrov ishga olmaydi. Sizni bir 4-5 yil, kamida 7-8 yil deylik, sizni sinovda ushlab turadi. Siz tirik jonsiz, siz ovqatlanishingiz kerak, kiyinishingiz kerak, bola chaqa boqishingiz kerak. O'sha teatrlar endi yaxshi teatrlar shu kamida 5 yil sinov qilardi. O'shanda ham teatr oyligi kam. O'shanda ham, hozir ham aktyor, aktrisalar bunaqa teatr ozgina puliga bilmayman. Lekin yo'q, mana teatrdikini men bilaman, mana kam oylik beradi, mana hozir ham beradi. Yo'lkirasiga ham yetmay ketadi. O'sha mana biz Satira teatrimiz tiziga borib qo'ydi. Biz turar joyimizdan borganimizcha hisoblasak, ikkita transport almashtirib boramiz, yana ikkita transport bilan kelamiz. Yana bir obetimiz bor. U oyligi yetmay ketadi. Lekin nima ushlab turadi bizni, bilasizmi? O'sha spektaklni tomoshabinga qo'yganimizdagi o'sha nima? O'sha tomoshabinga qo'yamiz-ku spektakl. O'sha tomoshabin sizni eshityapti, qabul qilyapti. Ayrim nimalarda, mana misol uchun bir joylarga borsangiz, mana konsert teatrlarga borganingizda tomoshabin eshitmayotganini sahnadagi aktyor his qiladi bu narsa. O'sha o'ynagisi kelmaydi. Nimada bizni teatrimizda biz ijro qilgan spektakllar tomoshabin eshitadi, mazza qiladi, o'rtada qarsak chaladi. Keyin yana nimani yaxshi ko'ramiz aktyorlar? Manaqa paklonni yaxshi ko'ramiz. Paklonni yaxshi ko'ramiz. Tomoshabinlar qars, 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 5-6 min to'xtamay qars, qars. Yana qayta chiqib, yana paklon qilgisi keladi. Keyin tomoshabin bo'ldi, endi grimlar o'chirib chiqib ketaversak, tomoshabinlar kutib o'tiradi. Kutadi, gullar bilan kutadi. Boya bera olmay qoldim, sahnaga chiqishga uyalib qoldim. Sizda holatda bo'lganmi, misol uchun? Ha, Allohga shukr bo'lgan. Mana shunaqa narsaga yetkazganiga Allohga shukr deyman. Bir aka menga yozdilar, shu Huvayda opani ko'rish uchun Farg'onadan bordim, lekin topa olmadim Huvayda opani. Yo'q. Gullar bilan borgandim. Oh. Dedilar, shunaqa yaxshiroq izlash kerak edi. Farg'onadan kelgan ekanlar. Keyin shu ko'rgim kelganda teatrga ham bordim dedilarmi? Shunaqa bir shunaqa ashaddiy muxlislaringiz bor ekan, Farg'onadan gullarni ko'tarib keldim deb yozdilar. Shokin xato xolasi. Aylanib ketay, qadamlaringizga gul ekay. Men yaxshiroq izlangda. Muxlislar yaxshilab izlanglar, shu yerdamiz. Misol uchun o'zingiz bilgan muxlislaringiz, bu orqali bilgan muxlislaringiz, o'zingiz shunaqa bilgan muxlislaringiz bormi? Uyingizgacha istab borib, sizni bir Yaqinda bo'ldi. Men endi hozir nima tabriklashlaring mumkin? Men uy oldim. Tabriklaymiz. Necha yil uysiz yashadingiz, opa? Necha yil uysiz? Bir 10 yil uysiz yashadim. 10 yil.
10 yil. O'sha uchun ham aytdi, san'at non yeyish uchun temirdan tish kerak dedi. Sabr kerak, mehnat kerak dedi. Mana 10 yil sabr qildik, mehnat qildik, Xudoga shukr, turmush o'rtog'im bilan g'ayrat qilib uy oldik va yangi xonadonda yangi qo'shnilariga katta rahmat aytaman. Meni shunchalik yaxshi ko'radiki, tepang o'zlarini farzandlari qatoriga qo'yishadi. Shunaqa xursand bo'ladi. O'zini yaqinini ancha yillab ko'rmagan yaqinini ko'rganda xursand bo'lib quchoqlog'izlari keladi. O'pib qo'yar yuzlarimdan. Yaqinda yana bitta holat bo'ldi, meni xursand qildi. O'sha bir soat 12, yarim kechasi 12 da eshigimiz taqilladi. Xo'jayinim kim ekan deb shunday qaradi bir go'zal qizimiz. Gul olib meni abitda oladım gülümü, ertek ertelabdi, küt olmadım, solup kalardı. Min bor uzur deyip, uzur sorup, karan 90'da atır gül, soğuğa kalıp, ha, tabi. Hayır, şuna kim gülislerle var ya, faydalı. Ama kursam, kuzlamge yaş geldi, ha. Bu ya mehnetizli mahsulü de var. Bana, ana kurdun mu, ana kurdun mu, sabır kısak. Sabr qilsang nima deydi? Nimadan? Ruhatini ko'rasiz. Ko'zadan nima chiqadi? Sabr qilsang. Xullas, kelib kesamiz bu yog'ini. Joy kesmaymiz, joyni boyamiz. Boyda qatilmadik. Sabr qilsang. Esling. Sabr qilsang. Sabr qilsang bir narsa chiqadi. O'zadan bir narsa chiqadi. O'zadan halvosi. Ha, bo'plandi siz. Xo'y do'pa, yana shunaqa savol kelib tushgan tomoshabinlarimizdan, ya'ni muxlislaringizdan. Siz ijro etgan rollarda insonlar faqat kulgan, shular ichida yig'laganlar ham bo'lganmi? Yo'q, siz yig'lash uchun rol o'ynamaganmisiz? Halicha bo'lmadi, lekin yig'latish uchun rol o'ynashni ham xohlaysan. Mana men o'zim o'ylaymanda shunday spektakllarmi, kinodami, shunaqa bir rol ijro qilsamki shuna kulib turib o'sha meni qayg'uyimga, g'amimga sherik bo'lib o'tirib mana shu tomoshabin ham yig'lavorsa-da, keyin oxir yana yaxshilik bilan tugasa degan narsalar bo'lgan. Lekin hozirgacha spektaklimizda shu men chiqman emas. Shu spektakllarimiz o'sha boshlanishidan kulgu, oxirigacha ham kulgu bo'ladi. Lekin ichida dramasi, aytadigan fikri bor. Mantığı bor teatr spektakllarini. Teatr, satira teatrda qanaqangi bir rollarni ijro etasiz? Mashhur sizni misol uchun o'sha rol masaq qilib ijro etgan bir rollaringiz, spektakllaringiz haqida gapirib o'tsangiz ozgina. Teatrdagi jarayon. Teatrda, teatrimizda ana uncha ko'p ham rol ijro qilmaganman. Lekin nima deydi bu hayot tashvishlari, mashaqqatlari, to'siqlardan o'tib-o'tib ishlaganimga endi bir 8 yilla, 10 yilla bo'lib qoldi teatrga ham. Undan oldin o'sha aytganimdek, eng zo'r teatrda bir 2 yil, 3 yillar oyliksiz ishlashga majbur bo'ldik. Keyin bir oyliklar ish chiqib qolgani uchun u teatrga o'tib ketdik, boshqa teatrga. O'sha teatrda hozir ijro qilgan bo'lsak, mana nimada Satir. Sat, yo'q. Chimtir. Bancha yo'q qo'yamiz. Ya, ana Arshi Malalan degan spektakl qo'ydik. Unda geroy gerayinalarda endi boshqalar o'ynadi. Menga kichkina rolchi, anaqa o'sha xizmatkori. Xizmatkorini rolini bajardik. Lekin tomoshabin meni kutardi sahnaga chiqishimni. O'shanda ham quruq o'ynamadim-da, kulguli qilib o'ynadim. O'sha spektaklimiz rejissyori rahmatli ustozimiz Bahodir Yo'ldoshev. Bahodir Yo'ldoshev meni yaxshi ko'rib qolgandilar. U Bahodir Yo'ldoshev oldin yana qanaqangi bir nimalar o'ynagansiz spektaklda? Birinchi marta, afsuski biz juda kech tanishdik. Spektakl repetitsiya jarayonlarida meni mahorat dimga maqtanish bo'lmayapti. Qatimni yaxshi ko'rib qoldilar Bahodir Yo'ldosh. Sizda tabiiylik ko'proq. Men siz muxlisingiz sifatida sizda men ko'proq. Siz ham muxlismisiz? Men sizga muxlisman. Yo'q. Yoshligimdan muxlisman. Ko'proq sizda tabiiylik shunaqa bor. Haliga qovog'ingiz solib gapirsangiz ham qanaqadir odam sizni ko'rsa bir kulib mazza qiladi. Shu tomondan juda yaxshi ko'raman. Shu bo'yitdim asabiylik holati dedimmi? Lekin shu asabiylik holati ham tomoshabinni shunaqa qilib mazza qilib kuldira olasiz. Bu ham bitta katta iste'dod deb o'ylayman. Foydopa san'atni qobiliyat desek, san'atdan tashqari ham bir qobiliyatlaringiz bormi? Nimalar bilan ko'ryapsiz?
Yer nima kerak senga? Ayt. Yo'q, san'atdan tashqari qobiliyatlaringiz bormi? Ha, qobiliyatim bor. Meni nima qobiliyatlarim bor? Men dehqonchilikni yaxshi ko'raman. Chapanlik. Ha, dehqonchilik. Men o'sha dehqonning qiziman men. O'sha qaydadir yer ko'rsam, bo'sh yotgan bo'lsa, oh deyman, shu qani menga tegishli bo'lsa, shartta deyman, yerni yumshata, bir narsalar ekib, gulzor qilib yorsam, bog'zor qilib yorsam, chamanzor qilib yorsam deyman. Bu ham qobiliyatga kiramiz, ishqilib, men yaxshi pazandaman. Mana hozirga chiqadigan turkiyani ovqatlaridan bo'lmasa ham o'zimizni milliy taomlarni xudoga shukr boplab tashlaymiz. Ko'proq maqtov kimdan eshitasiz ovqating maza chiqibdi deb albatta turmush o'rtog'ingiz bo'lsa kerak. Ha, endi boshqa atrofimda yo'q-da maqtaydigan. Faqat turmush o'rtog'im maqtaydi, kelgan mehmonlar ham qo'li shirin ekan deydi. Xoydofa, mana misol uchun baribir odam oldiga orzulari, maqsadlari bo'ladi, lekin o'sha orzuga erishish qiyin bo'lsa ham, lekin o'sha orzu sari intiladi. Siz ham mana shunaqangi bir hayotiy bir orzularingiz, misol uchun shunaqa orzu qilib qo'yganiz, lekin hech amalga oshmayapti, lekin baribir harakat qilyapsiz-da. Shunaqa orzularingiz bormi sizda? Bor, bor, bor. O'zim yakka yakka bo'lib katta-katta konsert zallarida qiziqchilik qilib konsert qilish. O'sha orzuim bor, harakat qilyapman. Baribir xudoning aytgani bo'ladi. O'sha biz mana 10 yil uysiz yashadim deyapman-ku, o'sha 10 yil ichida qachondir xudo beradi deb o'tirmadik. Harakat qildik, unga bordik, bunga bordik, qayerda bir yangilik eshitib qolsak, unga yugurdik. Rosa yugurib, yugurib mana 10 yil deganda mana Xudo, Xudo o'sha peshonaga yozgan kuni bo'lar ekan. Biz ham harakat qilyapmiz, izlanyapmiz, qachondir o'zi Xudo shuna yo'lni ochib qo'yadi. Lekin o'sha ungacha biz pishib boraveramiz. Mana o'zbek qiziqchiligida ayollardan birinchi bo'lib Mahmudxon Sherboyeva chiqdilar. Sahnaga chiqib, o'zlari yakka kuldirib sizdan misol uchun komik aktrisa sifatida bilaman. Nima uchun misol uchun ijodingizni sizda mana shu Mahfuzovaga o'xshab, o'sha qiziqchilik bilan, ya'ni o'sha misol uchun men tushunmayman, siz ham dramatik rollarda o'ynaysiz, ham komik rollarda o'ynaysiz, ham qiziqchilik ham qilasiz ba'zi holatlarda. O'zi siz qanday aktrisa toifasiga kirgizasiz o'zingizni? O'zi artist shunday bo'lish kerak o'zi. Serqirra bo'lish kerak. Serqirra bo'lish kerak. Bitta endi teatr aktyori bu faqat teatrda ijod qilish kerak emas-da. U teatr aktyori ham qo'shiqchilikda ham qabilish kerak. Ham qiziqchilik ham qabilish kerak. Ham yig'latadigan, ham kundiradigan bo'lish kerak. Serqirra bo'lish kerak. Serqirra ijodkor bo'lish kerak. Demak, ko'proq sizga qaysi bir yaqin misol uchun qiziqchilik ham qilaman, tez kunlarda ana qilaman, qatlardan qo'ymoqchiman. Tez kunlarda demadim, qachondir? Qachonlardir qilasiz? Qachondir qilaman. Balkim 50 yoshimda, balkim 60 yoshimda, balkim keyingi yildir, balkim ertagadir, Xudoning aytgani bo'la. Ungacha bo'lgan repertuarlaringizni yig'ib boryapsiz. Yig'ib borib, hayot o'zi pishirib boraveradi u narsani. Ko'proq misol uchun mana hal xom ekanmanki chiqmayapman. Bu qolasan g'ichi. Faqat chaqirtmay turaman. Nechta savol bor? Har bir 4-5 savol bor. Yaxshi ketyapti. Nechta bilib, maza qilib ishlayman. Ket-ket savollar. Bo'ladi. Faqat maza qilib ishlayman siz bilan. Bo'ldi. Xoydoba, sizdan odatiy savol bermoqchiman. Agar yo'lingizdan Xizr bo'lib chiqib qolsa, nima so'ragan bo'lardingiz? Bu sal kulgili bo'lishi mumkin, lekin albatta o'zingizni bir o'ylab qo'ygan orzularingiz. Hamma nima so'ragan bo'lardim? Shu dunyodan o'tib ketgan ota-onam, dunyodan o'tib ketgan ota-onam to men o'lgunimcha bir martagina hayotga qaytib kelishini so'rayman. Qani edi deyman shunday narsa bo'lsa, qani edi? Mana dunyodan o'tib ketgan insonlar qachondir tirilib kelib o'sha oilasini oldida bir kungina bo'lsa ham yashasa deyman, bir kungina. Men bilaman, ba'zida juda jahldorman, ba'zida farzandlarimga ozor berib qo'yaman, urib, misol uchun so'kinib qo'yaman. Bu odatim, bilsang kerak. Hech qachon so'kinmasdim, hech qachon farzandlarimni urmasdim. Xudo bir martagina ota-onam shunday tirik ko'rsam deyman. Alloh rahmat yog'an bo'lsin. Juda yosh ketdilar. Endi astag'firullah, endi hamma dunyodan o'tish Allohdan endi. Hozir shuni ham eshitib o'tirgan tomoshabinlarimiz
Şöyle negatif fikirler bildirmesin deyimin. Yaş ötüp gittiler. Hala beni indi. Bana uyuyanımı kurulmadılar. Farzantlarımı kurulmadılar. Hiç bulmasa bir madde yine şu. Palan vaxtı da. Bana şu uzun tuğulu uzken oylenge, şu otoğunun kilahı da. Fakat yaxşı yaşardım, hiç kaçan sökünmezdim, hiç kimde hafa kımazdım. Kaysiş Allah kanaka şart koygen bosa, o şartla hammasını bacarardım. Otoğunam, bir mat. Şunaka soğun yama otoğunam, şunaka soğun. Şunaka bir derdimi aytadigan odam yok bu dünyada. Şunaka ona canımı kuksiga başımı koyup. Şunaka hamma dertlerim aytib yengil tortardım. Aynıqsa onam farzandni dunyoga keltirayotganimda ko'zim oldiga kelardi. Shunaqa qattiq sog'inardim. Oh, ona deyman. Qani edi yonimda bo'lsangiz. Allohga beada shukr. Bir opam yonimda, Ziba opam. Hamma og'ir kunlarimda, kasal bo'lib qolganlarimda shu farzand tug'ganimdan keyin juda qattiq qiynaldim, azob yedim. Sanatkarda ham tashvish yo'q deyishadi mana, ham tashvish. Sochi komik aktrisa sifatida misol uchun ijro etsam, bari mana ham tashvishlar o'zlariga yetarlicha. Tomoshabinlarimiz nima deb o'ylayman? Ular shunchaki san'atkorlarga oson, ularda ham tashvish yo'q. Ularning dardi bo'lmaydi, ular faqat pul tomoshaga borishadi deydi. O'sha boyagi savolingizda nimadan voz kechdingiz dedingizga, o'sha qavmi qarindoshdan uni yaxshi kunida ham yomon kunida ham yonida bo'la olmaysan, yugurib bora olmaysan. Yana o'sha qari yaqinlaring sendan yordam so'ragan paytida eng azobli nuqtasi yaqinlaring seni yordam so'ragan paytda o'sha qo'ling kaltaligi alam qiladi. O'sha uchun ham xo'jayinim ko'p qarshilik qiladi. Ishlama, uyda o'tir, bolaga qara deydi. Yo, men ishlayman. Men shunaqa zo'r ko'p boy bo'lishim kerak, ko'p pul topishim kerak, men yaqinlarimga yordam bergim keladi. Endi nima maski endi oilamiz yaxshi, Allohga shukr, turmush o'rtog'im meni tushunadi, san'atimni yaxshi ko'radi. Uncha to'sqinlik qilmaydi. Uncha to'sqinlik qilmaydi mana. Lekin ba'zilar qattiq bilan bo'ldi, qilmaysan. Qilmaysan deganlar ham bo'lgan. Ana shu paytda xo'jayinim yomon ko'rib ketaman. O'sha paytda yomon ko'rib ketaman. Chunki u xo'jayinning fikri emasda u. U narsa bo'ldi, qilma shu narsani, qilma dedim. Men charchadim-da u bilan bahslashib o'rishga, u nima qilishga xo'jayinim bilan charchadim u bahslashishga. Indamay qo'ydim. Men gapirmayman, baribir qilaman deyman. Chunki u talab qiladigan narsa xo'jayinimning fikri emas, o'zini gapi emasligini 12 yil yashab bilasan. Ularni kimdir? Kimdir? Kimdir qiladi? O'sha kimligini ham bilaman o'shani. Yaqinlaringiz. Nima yomon ish qilyapman deyman. Nima yomon ish qilyapman men san'atda yurib, nima yomon ish qilyapman? Biz Xudoga shukrki, mana o'zbek kinolarimizda, seriallarimizda umuman ko'rsatuvimizda ham ochiq-sochiqlik yo'q, bir hayosizlik yo'q. Mana bitta divanda yotib uxlash, uni bir maykada ham даже o'zini mana er-xotin bo'lib o'ynaysiz, o'ynaganda mana o'zim xotinim-ku degan narsa o'sha kinoda keladi-ku, mana bitta maykada yoki shortikda o'tirmaydi. Bizda bir tarbiya kuchli. O'shanaqa bo'lmayapti-ku, yo'lda xuddi даже bir qo'l ushlashlar ham yo'q, yo'qsa bir hech bir hayosiz gaplar ham yo'qda. Nimasi noto'g'ri deyman? Nimasi noto'g'ri? Bizning kasbimiz-ku, yo'qsa bironta bir ayol vrachga bir erkak bemor kelib ukol qilib qo'y, yo'qsa meni tekshirib qo'y desa, u ayol yo'q, meni erim nima qo'ymaydi, men erkak kishini qaramayman, erkak kishiga qaramayman deyishga haqqi yo'q-ku. Bizning kasbimiz ham xuddi shunaqa. U chet el kinolariga o'xshab hayosiz qiliqlar qilmayapmiz-ku. O'sha men boy aytdim, o'sha Rossiyadan kelgan bir yomonroq ayolni rolini ijro etganimda, o'sha erimni kim qayragan, nima degan, hammasini ham bilaman, kimligini ham bilaman o'sharadi.
bo'ldi, to'xtat, qilmaysan degan paytlari ham bo'ldi. Men aytdim, yo'q dedim. Qilaman. O'sha sizni yeringizda tezlayotgan inson siz bilan aloqasi yaxshi emasmi? Nima deb o'ylaysiz? Yo'q, aloqasi emas, u nima emas. Endi bilmayman, ular bunasi bu san'atni tushunib yetish uchun u odamlar hozirgi dunyoga qayta tug'ilish kerak. Hozirgi mana bu dunyoga rivojlanayotgan dunyoga ular qayta tug'ilishi kerak. Men aytaman, xo'p, o'sha siz aytayotgan odamingiz deyman. Mayli, men ishlamayman. Men har oy topayotgan mablag'imni berib tursin, mayli, men ishlamayman. Oilada ham, ijodda ham ko'proq tinglaysizmi yoki so'zlaysizmi? Men oilada oilada faqat jimlikni xohlayman. Jimlikni xohlayman. Endi farzandlarim eshitaman. Eshitishni yaxshi ko'raman ko'proq. Uyga kelgan farzand deganingizga ertaga mana ijro etgan rollaringizda ertaga farzandlaringiz ulg'ayib turib, ona, nima uchun mana shunaqa rollarni ijro etgansiz deb qolsa, ularga nima deb javob bergan bo'lardingiz? Yo'q, men hech qachon sizga qarshilik qilib, ona, shu paytgacha bu ijro etgan ekan shu rollarni, nimaga ijro etgansiz deb qolsa deyman deb. Bari shunaqa ham bo'ladi-yu. Men endi harakat qilaman, endi emas, umuman men harakat qilganman, hech kimni uyaltirmaydigan rolni ijro qilishga harakat qilganman. Endi mana uyaltiradigan rol hozircha hech kimda ham bo'lmagan. Meni farzandlarim unaqa savol bermaydi, chunki u artist xonadonida katta bo'lyapti, u san'atni tushunadi. Qo'yib, yana mana savolga kelyapti. Hozirgacha san'atkorlar sahna muqaddas deb kelishadi. Nimagaki ular sahna orqali tanilishdi. Hozirda esa ko'pchilik internet orqali tanilyapti. Va bu bilan bir qatorda bularni internet muqaddas deyishi sizga qay darajada sahna muqaddasni o'rniga internet muqaddas? Hozir ko'pchilik oldingi san'atkorlarimiz haqiqatdan jonini jabborga berib sahnada ijro etib haq tanigan, lekin aytishyapti internet muqaddas deb aytisha mumkinmi shu ijodkorlarga? Nima bu deysiz? Sahna muqaddas emas, internet muqaddas deyilsa. Bilmasam, chunki ular shu orqali tanilyapti deb yozibdilar. Lekin internet orqali mana 5 yillab, 6 yillab o'qiganlar, mana yiliga qanchadir millionlab kontrakt to'lab o'qiganlar sahnada chiqyapti, lekin ular 10 yil, 15 yil, 20 yil bo'lsa ham tanilmayapti-yu, lekin mana alam qilsa kerak deb bilaman, lekin unaqa internet muqaddas bo'lmasa kerak. Menimcha bu narsaning umri qisqa deb bilaman. Qisqa. Qoida opa, og'ir paytlarda o'zingizga aytadigan, dalda bo'ladigan so'zlaringiz. Bu ham Allohdan deyman. Hammasi Allohdan deyman. Boshqa bundan ham yaxshi, bu ham yaxshilikka deyman. Qoida opa, mana siz bilan suhbatimiz juda ham chiroyli o'tdi. Haqiqatdan ham mazza qilib ishladim siz bilan, chunki baribir ham haligi partnyor yordam berish kerak. Misol uchun mazza qildim, savollari ham misol uchun. Keling, endi so'nggi gapni sizga bersam. Ana shu menga bee'tibor bo'lmagan muxlislarimga, mana bugungi nimaga bergan savol berganlarga hammasiga rahmat aytaman. Men bitta narsani xohlayman. Hammaga, u meni muxlisim bo'lsin, muxlisim bo'lmasin, hamma tomoshabinlarga bitta gap aytaman. Boshingizga nima kelganda ham, boshingizga qanday tashvish keladimi, baxtli onla keladimi, hech qachon nima deydi, juda qattiq xursanam bo'lib ketmang, juda qattiq tushkunlikka ham tushmang. Bu yoningizdagi sherigingiz sizga anaqa yashashga xalaqit beryaptimi, kimingiz bo'lsa ham, qavm qarindoshingizmi, turmush o'rtog'ingizmi, kimingiz bo'lsa ham sizga bir boshingizga yomon kunlar tushyaptimi, u bundan ham emas, bu inson sababchi Allohdan kelyapti. Biz faqat shukr qilaylik. Shukr qilib yashaymiz. Hamisha sog' bo'ling, hamisha kulib yuring, hamisha meni yaxshi ko'ring. Rahmat, joni sog'. Siz Manzur TV kanalida Achiq choy dasturini tomosha qildingiz. Bugungi ijodkorimiz Huvaydo xonim Jumayeva bo'ldilar. E'tibor uchun tashakkur, rahmat, joni sog' bo'lsin, doim umringiz uzoq bo'lsin. Sizlar bilan albatta kelasi dasturlarimizda albatta ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Huvaydo opa, Achiq choy ko'rsatuvimiz haqida fikringiz, ozgina gapirib o'tsangiz. Ozgina gapirib o'tsam. Ko'rmas, ozgina. Bu ikkinchi mehmon menman, ikkinchi mehmon. Ilohim, bu ko'rsatuvlaring umr uzoq bo'lsin, muxlisi, tomoshabini juda ko'p bo'lsin. Yaxshi savollaringiz ham
umuman boshqa bir ko'rsatuvda, boshqa bir naqani intervyuni savollariga o'xshamas ekan. Juda savol qo'rqib yedim, chunki Xoyda opam turki bersa kerak mana yokida ushlan uch savolni beryapsanmi desalar kerak desam, yo'q. O'xshashmas ekan. Shu tomondan xursand bo'ldim. Biz mana to'liq ijodiy jamoamiz, mana X Media studiyasining mana rahbari Shohobiddin ekan, rejissyorimiz, prodyuserlarimiz. Allohni bizni sahsafimiz bor, ular o'zi savol tuzib beradi. Ularning ijodda umuman tashqarida mana hozir Rossiyada ishlashyapti, ya'ni Bahrom ekan, Orifjon akalarimiz, Elyor akalarimiz oddiy insonlar. Hammamiz oddiy. Salatdan umuman yiroqda, lekin qani shunaqa savollarni tuzib berishadi, ularga ham rahmat aytib qolamiz. O'zi san'atdan yiroq odamlar yaxshi savol beradi. San'at ichida yurganlar savol beramaydi. Rahmat joni sog' bo'lsin. Rahmat, hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Tashrif uchun tashakkur. Rahmat. Saning qurug'idan deb.